Mana fonus uchyapti. Mana fonus uchdi. Ketdi osmonga fonus. Ketdi. Mana shu fonus bular ketdi. Yoqimfonlarga uchib ketdi. Yoqimfonlarga ketdi. Ana fonus. Yaqinlashtirsak ko'riladi. Kometa deyiladi ya'ni. O'sha komet. Ya'ni fonus jonvorlarga ketdi. Ketdi.